Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, qo'zini go'zalidan, zo'ridan yana Hoji akamizga yetib kelgan. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Anjirzor mahallasida akalar. Akalar, narxini taxmin qilib turasizlar, qo'yiladi, vobshe puli yengilidan, arzonidan, zo'r narxda qilib beraman deyaptilar. Akalar, 2 partiya qo'yimiz bor bugunga. Ko'pchilik 50 ta, 40 ta olaman degan akalarimizga 1 partiya akalar. Hammasi ideal holatda qo'zi qo'chqorchalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoji aka qalaysiz? Jahon. Charchamayapsiz? Ha, videoni boshlashimizdan oldin nima dedingiz? Narxida Narx o'ta sinadi. Arzon. Yer bilan. hammada arzon bo'lmasa, qo'y qolaveradi. Ha, sotamiz. Gap yo'q. Mana akalar. Bekar hisobida qilib beraman dedilar. Qani o'tgan yilgi narx bo'ladi deyapsiz, Hoji aka? O'tgan yilgi narxdan ham arzon bo'ladi. Ana. Shuni ko'rib turavering, kanallarni 2,5 dan tepada chiqaryapti, bizda u narxi arzon. Hozir eshitasiz. Gap yo'q. Qani buni soni nechta, Hoji aka? Buni soni 43 ta. Soni 43 ta. Hammasi qo'chqor. Quloqi butun yiltir qo'zilar. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Sovlig'i pichimasi bo'lsa Yo'q, bekarga. yo'q. Bekarga berasizmi? Bekarga to'g'ri sovliq. Pichima sovlig'i bo'lsa, O'zi ham olaversin. gap yo'q. Mana akalar. O'sha soni 42 ta, akalar, bundan keyingi ham 43 tami? Bundan keyingi ham o'ta go'zal zo'r qo'zilar bor. Ularni ham bir qator 5 dona, 5 ta zo'ri bor. hisorilari. Addush ushalarni tavsiya qilaman, bularni ham tavsiya qilaman. Gap yo'q. Mana akalar. Hammasi yaxshi ideal holatda qo'zilar. Nimaga narxi arzon deb o'zim ham hayron qoldim, lekin sog'lik salomatliklariga bir hafta o'ngan kafolatlari bor. Hammasi yeb turgan, yeb ishlari zo'r, ideal holatda qo'zi qo'chqorsalar. Akalar, bo'ylari ham bir 65 plus minus atrofida, Hoji aka. 70 65. Kecha bitiktasini o'lchadik 65. Mana. Bunaqa hali kichkina qo'ymas akalar. Hamma yo'g'i zo'r, yeb ishi zo'r. Sog'liklariga bir hafta o'ngan kafolatlari bor-a? 10 kun garanti. 10 kun ana. Oyoq qo'llari uzun ekanda akalar, shunisiga ahamiyat beringlar. Uzun qo'zilar aka. Qancha yemni berib maza qilib boqishaveradi xolasa. Ideal holatda. Qo'ylar arzon, qo'ylar. Qo'ylar arzon. Haqiqiy. Mana. Hoji aka, necha pulda endi? Eng qiziqarli joyi narxida-da. 2350. 2.350 ming. Ana aka. Mana shu qo'zilarda 2.600 2.700 qo'yilyapti. Hamma joyda. Mayli, ularni ham bozorini bersin. Chunki hozir buni puli yengil kelgan narxiga qarab sotilaveradi, Hoji aka. Unaqa, Qarang, ha. biz o'zi aytilish narxda ham arzon aytamiz. Aha. Lekin u yog'iga o'tib ham beramiz. 2.350 ming o'tib ham berasiz. Hamma bor. Ye, ana. Necha puldan, Hoji aka? Mana qo'zlar qarang. Havasga boqaring. Qo'zilar uzun ekan akalar. Mana. O'ta sifat. Necha puldan? Bir joyga olishsa. Yaqin ayting endi, shuncha 23. va'da berdingiz. 50 ming o'tasizmi? Bu 100 ming o'taman, 22,5 dan olsin. 22 dan ham to'g'rimi, Hoji aka? Tekis. Juda arzon bo'lib ketmaydi. Optim olishsa. O'rtasidan misol 42 tami, 43 tami, 22 taxani, 20 taxani olaman deb o'rtasidan bo'lib olsa ham shunaqda ketadi, ha? Bo'ldi 22 dan mayli. Barbar. 2 million 200 ming so'mdan akalar mana. O'zlaring bitta ko'rib baho bering, 2 million 200 ming so'mdan hech qayda yo'q, qaytarilmas narx. Olgan odam olib qoldi, shoshilinglar akalar, 2 million 200. Haqiqiy qo'zilar, lekin akalar puliga arziydigan ideal variantlari. Lubboy joyga tekshirib olisaveradi, ha? Shu qo'ydi ham agar qimmat degan bo'lsa, o'sha bir aylanib narxini ola bilsin, keyin kelsin. Xohlagan joyga borib, hamma qo'y ko'p akalar, solishtirib bemalol ko'rib olaverasizlar. Men kuniga qarang. Kuniga sotmaydigan 50 ta qo'y sotaman. Optim akalar, birinchi qo'l. Katta partiya kelib ketadi qo'zilar. Akalar, to'g'risini aytganda, birinchi qo'ldan olsalaring, baribir ko'cha atrofiga qaraganda 100 ming, 200 ming, kerak bo'lsa 300 ming optim olsalaring arzon bo'ladi. Bundan bu yog'iga qo'ydi narxi bundan ortiq bo'lmaydi, to'g'risi. Buni akalar, nima deydi? Soni ko'pligi uchun foydasiga yutib ketadi. Yengil qo'yib sotiladi. Misol 50 ta 60 ta olib kelib 400 ming, 500 ming narx qo'yib sotilmaydi, Hoji aka. Yo'q. Mana. Gap yo'q. Hop, bo'lmasam keyingi partiyani ko'rsatamizmi? Yo'q. Ha.
Hozir buni ichida buni 43 tani hammasini bir kishi oladigan emasda. Aha. Ololmaydiganlar ham bor. Ha. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz bor. 5 ta 10 ta olaman deganlarchi. 100 ming kuyus qilib jo'nataveramiz. 100 ming qo'shib tanlab olishaveradi. Ana akalar. 250 mingdan tanlab olishaveramiz. Maşallah zo'r. 2 million 300 mingdan akalar 10 tami. 300 dan hoji aka 100 qo'shilsin. Ha. Va endi Ha, bo'ldi. gap yo'q. Mana akalar yebishlari ham hammasi sog'lom zo'r qo'ylar. Ideal holatda. 2 million 300 mingdan tanlab olishga optimga 2 million 200 ming so'mdan bemalol aloqaga chiqarasizlar. Afg'onga sotishgan ekan. Oyoq qo'llar uzun. Ideal qo'zlar ekan. Gap yo'q. Kengroq ko'rsataveramizmi hoji aka? Bo'ldim, boshqa gapimiz yo'q. Yo'q. Gapimiz bo'lsa aytdim. O'sha gap 10 ta tanlab olibsa 2 million 300 dan, Aha. hammasini olsa 22 da. Bo'ldi. Mana akalar aloqaga chiqarasizlar. Hop akalar, mana 5 ta go'zalini, zo'rini, toza hisorasini boqaman degan akalarimizga. 5 dona. Ko'pchilik akalarimiz misol 4 ta 5 ta olishadi, mana 5 ta akalar bir xilda standart qo'zilar. Mijjon qo'zlar o'ta sifat. Qulog'ini qarang buni. Haqiqiy quloqlari ham butun ekan-a? Ha. Mana. Hoji aka, bular narxi nechi puldan? Bularni 21 dan qilib beraman. 21danchi? Tekis bo'laversa, endi laqtag'ini o'tib beraveram. Optimchiga katta partiya olib kelib sotadigan odamga yarashmaydi. 2 million 100 dan. 100 dan bo'ldi. Ol. Dastavkasichi? Samarqandgacha. Ana 2 million 100 mingdan Samarqandlik akalarimiz bemalol aloqaga chiqarasizlar. Samarqandgacha mutlaqo tekin. Vodiy bo'ylab вообще shoshilinglar. Qo'zlar voshidan keladi. Qo'zlar qulog'i Tirab turgan ekan janob. simjin. Bu vosiliga boqar ekan. Mana uni qarang. Hammasi zo'r ekan, bir-birida o'zi. 5 ta akalar mana bir xilda. Qarang, birorta katta kichigi yo'q, standart qo'zilar. 2 million 100 ming so'mdan dastavkalari bepul. Maza qilib akalar boqsalaring, xudo xolasa, ikkitasi pulini chiqaraveradi. 3tasi bekor qoladi inshaalloh. Kungacha. Ana akalar, hammasi zo'r. Manzilimizni eslatib o'tib ketamiz. Namangan viloyati Namangan tumanida Tepaqo'rg'on qishlog'i, Hoji akamning xonadonida bo'ldi akalar. Aloqaga chiqarasizlar, chiroyli narxlarda sizlarga qo'zini, zo'rlarni ko'rsatdik. Xudo xolasa, yana zo'r-zo'rlardan kelaveradi. Shoshilinglar akalar.